Yangiyo'lda mijozning Lacetti'sini yo'lga haydab chiqqan moykachi velosiped mingan o'smirning hayotiga nuqta qo'ydi. Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanida 27-iyul kuni inson o'limi bilan tugagan yo'l transport hodisasi yuz berdi. Bu haqda viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi matbuot guruhi Daryo'ga ma'lum qildi. Tumandagi avto yuvish shoxobchalaridan birida ishlovchi 1994-yilda tug'ilgan ED shoxobchaga tashlab ketilgan Lacetti'ning qarovsiz qoldirilganidan foydalanib, hech bir hujjatsiz mashinani yo'lga haydab chiqqan. Avto yuvish shoxobchasi ishchisi mashinani Mehnatobod mahallasining O'zbekiston ko'chasi bo'ylab harakatlanib ketayotib, velosiped mingan 2006-yilda tug'ilgan MM'ni urib yuborgan. O'smir voqea joyida halok bo'lgan. Hozirda holat yuzasidan tergov oldi tekshiruv harakatlari olib borilmoqda, deyiladi rasmiy axborotda. Ushbu hodisa munosabati bilan Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi yong'in xavfsizlik xizmati boshqarmasi haydovchilarga murojaat qilib, avtomobillarni avto yuvish shoxobchalarida qarovsiz qoldirmaslikni, 27-iyul kuni yuz bergan hodisada mashinasini shoxobchada qarovsiz qoldirib ketgan haydovchining ham aybi borligi ta'kidlangan. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi yong'in xavfsizligi xizmati boshqarmasi ota-onalardan farzandlariga yo'l harakati qoidalariga ko'rsatib o'tilganidek, 14 yoshdan keyin ko'chalarda velosiped minishga ruxsat berishlarini hamda ularga velosiped minish ko'nikmalarini shakllantirishlari lozimligini so'raydi, deyiladi boshqarma bayonotida.